Uni daraxtlar to'sib turibdi, ko'ryapsizmi? Shoxlar orasida radarni zo'rg'a ko'rish mumkin va 30 tezlikga qo'yilgan. Yaqinlar bilasizlar, shaharga, maktab va bog'chalar yoniga 30 tezlikga radarlar qo'yilishni boshlandi. Men hozir sizlarga radar detektorlarni bunga soslashni ko'rsataman. Men hozir sizlarga Neoline X-7700S radar detektori misolida ko'rsatib o'taman. Bu knopkaga nastroykamiz joylashgan va keyingi razdellarga o'tkazish ham aynan ushbu knopka bilan amalga oshiriladi. Hozir bizga kerakli bo'lgan nastroykaga yetib olguncha shuni bosib turamiz. Вот, mana aynan keragi shu edi. GPS bezovka do. Bu nima degani desalaring, 60 tezlikdan pastda radar detektorimiz chiyillamaydi degani. Oldinlari 60 tezlikdan pastda shaharda radar bo'lmagan. Shuning uchun biz uni 60 ga qo'yib qo'yganmiz. Endilikda 30 dan pastda radar yo'qmi? 30 ga biz qo'yib qo'yamiz. Demakki, mana mashinokani bosib tursak, saqlanib bo'ladi. Bundan bag'iga xudo xolasa radarga tushmaysizlar. Bu videoda maksimal yaqinlar bilan ulashib qo'yinglar.